Kelyapsizmi, Behruz aka? Liftni yonidaman, hozir chiqyapman. Oyijon, Voy kelin, nima turdingiz? Kasalligingizni uyotmaysizmi? Ancha yaxshiman. Nima qilyapsiz? Ha, yaxshi. O'g'lim kelishiga achchiqqina masala qilib qo'yapman. Oyijon, Voy qizim, shuni shen. Nimaga? Voy dod, oyijon, nima qilyapsiz kim? Yordam beringlar, iltimos. Nima bo'lyapti bu yerda? Behruz aka, o'zingiz meni o'ldirib qo'yay dedilar. Yo'q, o'lib ketsinlar, yo'q, men ketaman. Mana shunaqa urush janjallar jonimga tegib ketdi. Qachongacha shunaqa yashaymiz? Voy bolam, yaxshi narsa qilganim yo'q. O'z tuqqaningga ishonmaysanmi bolam? Menga qarang, ona. Sabr kosam to'ldi. Yana qancha chidashim kerak? San isqirt qiluvlaring. San ona shunaqa qilishim mumkin. Man onam bunaqa ish qilmaydi o'zini farzandiga. Sandakasi mingta, man onam bitta. Yo'qol, iflos.